2026-yil 19-iyun. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'yinglar. 10 ta buqa oldik, mana xohlasa 64,5 ming so'mdan. Fors jarayonlaridan. Fors jarayonlari mana. Obuna bo'lmaganlar like tugmasini bosib qo'yinglar. Birinchisi mana. Birinchi buqa. Ha? 400 32 Yongan aka. Nechida? 34. 33 ta olyapti. 433 kilo. Haber nima? 64 500. 36da ham to'xtayapti-da lekin. Birinchi buqamiz 433 kilo. 433. 433. 64 500 so'mdan 10 ta buqa. Mana och qoringa. Och qoringa bola tug'magan. 64 500. Och qoringa ana shu buqa 93lik 043 10 11. Mol olmoqchi bo'lgan, sotmoqchi bo'lganlar telefon qilaveradi. 043 10 11. Otabek.